kuni kecha viloyat ichki ishlar boshqarmasida vazirlar mahkamasining 2019 yil 6 maydagi ichki ishlar organlari xodimlari farzandlarining davlat oliy ta'lim muassasalari hamda o'zbekiston respublikasi mudofaa ich vazirligi ichki ishlar vazirligi milliy gvardiyasi va davlat boshqona qo'mitasining oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun tavsiyanoma berish tartibi to'g'risidagi qaror ijrosiga bag'ishlangan tadbir tashkil etildi unda 90 nafar ichki ishlar organlari xodimlarining farzandlariga oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish imtiyozini beruvchi tavsiyanoma hamda taqdimnomalar tantanali ravishda topshirildi yuqorida qayd etilgan qaror talablariga ko'ra ichki ishlar organlarida huquq buzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashda munosib hissa qo'shgan ichki ishlar organlari xodimlarining farzandlariga tavsiyanoma va taqdimnomalar berilishi ko'rsatib o'tilgan shunga asosan viloyat ichki ishlar boshqarmasi tizimida huquq buzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashda munosib hissa qo'shgan 81 nafar ichki ishlar organlari xodimlarining 90 nafar farzandlariga 3 yil davomida oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish imtiyozini beruvchi hujjatlari tantanali ravishda topshirildi mening dadam 21 yildan beri ichki ishlar <laughs> boshqarmasida faoliyat olib boradilar prezidentimiz tomonidan ichki ishlar organlari xodimlari farzandlariga besh foizli oliy o'quv dargohiga kirish uchun ajratilgan kvotaga bugun men ham ega bo'ldim albatta bu kvota bilan jahon tillari universitetiga o'qishga topshirmoqchiman unda ishtirok etgan surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik abduvohid ismoilov yoshlarga kelgusi mustaqil hayotlarida as qotadigan o'git va maslahatlarini berib o'tdi prezidentimiz tashabbusi bilan mamlakatimizda ichki ishlar organlari tizimini tubdan takomillashtirish xodimlarning ijtimoiy himoyasini ta'minlash ularni moddiy va ma'naviy qo'llab quvvatlashga qaratilgan mana bunday tadbirlar albatta jamiyatda xizmat nufuzini oshirish bilan bir qatorda xodimlarning kasbiga bo'lgan mehri va mas'uliyatini yanada yuksaltiradi